Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. 19. lema İktisat Risalesi. İktisat hakkındaki risale. İktisat ve kanaate israf ve tebzire dairdir. İktisat ve kanaat israf ve tebzirge dairdir. Endi bu yerda faqat tebzir tushunarsiz bo'lishi mumkin. Shuni ochaman. Israf bilan tebzir ikkovi juda yaqin o'xshash so'z. Ikkovi ham israf qilish, lekin tebzirning israfdan farqli bo'lgan tomoni, tebzir noz ne'matni yoki pulni yoki rizqni o'rinsiz joyga bekorga sarf etish. Isrof bo'lsa haddan tashqari sarf etish. Yani sarf etayotgan paytda o'rni, lekin loyiqdan ortiq sarf etish. Yani me'yordan orttirib berish isrof. Tebzirda esa ma'nosiz sarf etish, foydasiz narsaga sarf etish. Mana shunday narsa. Ikkovi ham Qur'onda keladi. Bismillahirrohmanirrohim. Kulu vashrabu va la tusrifu. Yenglar, ichinglar, yenglar va ichinglar, lekin israf qilmanglar. Bu Araf surasining 31-oyati. Keyin tarjimasini, tafsirlarini ko'rib olsangizlar bo'ladi. Mana shu risola, mana shu oyatning tafsiri aslida, ma'naviy, ta'viliy tafsiri. Shu oyati kerima iktisoda qat'iy emir ve israftan nehi sarih suretinde gayet mühim bir dersi hikmet veriyor. Şu meselede 7 nükte var dedi. O şeyde ben size aytib keteyim. Bugün mana shu latin harflar bilan yozilgan risolani tanladim. Balkim ko'ryapganlar, mana shu videoni ko'ryapganlarga har o'qiyotgan so'zimni o'zlari ham o'qig'isi kelib, tushung'isi kelyaptimi balkim degan o'yga bordimda. Shuning uchun mana shu latin harflar bilan yozilgan kitobni tanladim. Keyin o'z fikrlaringizni aytarsizlar kommentariyda. Qaysisi afzal? Arab harflari bilan yozilgan kitobdan o'qiganim to'g'ri, ma'qulmi yoki latin harflari bilan o'qilganim foydaliroq bo'lyaptimi? Uni keyin aytarsizlar. Keyin mana shu masalan birinchi matnni o'qib, keyin tarjima qilib, keyin kalimalar ustida to'xtashim bu ilm egalariga kichkina bir qo'llanma tarzda, bir uslubini ko'rsatish tarzda qilinyapti. Yani shu maqsadda qilinyapti narsa aslida. Balkim birovlarga qiziq bo'ladi, masalan, masalan tarjima qanday qilinadi, izoh qanday qilinadi, masalan bir matn qanday qilib tahlil qilinadi, shu qiziqqanlarga usulini amalda ko'rsatish uchun. Avval o'qilinadi asl matn, keyin umumiy tarjima qilinadi kalima-kalima, keyin mushkul bo'lgan, termin bo'lgan, istilohiy bo'lgan so'zlar ustiga to'xtaladi. Keyin agar yashirin ma'nolar, ishoriy ma'nolar bo'lsa, ular yana ochiladi. Shunday. Xullas, bu qadar o'qidim, men tarjima qilaman. Mana shu oyati kalima, iqtisodga qat'iy amr, naqd, shubhasiz amr beryapti. Iqtisodga buyuryapti. Ya'ni iqtisod qilinglar, tejanglar deyapti. Boya biz yuqorida aytdik, iqtisodning isrof bilan tabzirning orasida isrofningki sal yengilroq. Chunki bu o'rinli narsaga sarf etadi, haddan oshirib beradi. Tabzirda esa butunlay o'rinsiz narsaga sarf etiladi. Shuning uchun tabzirning bunday aytganda javobgarchiligi kattaroq isrofga qaraganda. Endi isrofning gunohi yengil deganim emas bu bilan. Ikkovi ham og'ir gunoh, lekin tabzirniki yana ham og'irroq. Hattoki Qur'ondan keyin ko'rsanglar, tabzir egalarini, ya'ni tabzirni odat qilib olganlarni Alloh taolo ularni shaytonlarning birodari deb aytadi. Men balkim keyin videoga qo'yarman. Qaysi oyatda kelgan bo'lsa, shu oyatni topib videoga qo'yib qo'yarman. Xullas, mana bu yerda aytibdiki, iqtisodga qat'iy amr qilyapti. Ya'ni isrof qilmanglar deyapti. Ya'ni bu ikkovining ichida yengilroq bo'lganini ham qilmanglar deyapti. Iqtisodga qat'iy amr va isrofdan nehi sarih,
sarih bir turda nahiy qilyapti, qaytaryapti. Ochiq, yorqin bir turda isrofdan qaytaryapti. Qaytarish tarzida nihoyatda muhim bir hikmat darsini bermoqda. Demakki, iqtisodga buyurishda, isrofdan qaytarishda hikmat bor. Ya'ni hikmat shuni talab qiladi. Allohning Hakim ismi shuni talab qiladi demak. Shu masalada, demak, mana shu masalada 7 nuqta bor edi. Nuqta deganimiz nuqta bilan adashtirmoq kerak. Nuqta bu nozik ma'nolar. Nozik ma'nolar, teran ma'nolar. Ya'ni izohni, tahlilni talab qiladigan chuqur ma'nolar. Birinchi nuqta. Halik Rahim nevi beşere verdiği nimetlerin mukabilinde şükür istiyor. Rahim bo'lgan yaratuvchi Allah bashar zotga bergan ne'matlarining evaziga shukrni talab etadi, istaydi. Allohning 99 sifatning ichida aynan o'sha ikki sifatni tanlashi muallifniki. Oldingi videolarda ham aytdim, u bejiz emas. Mana shu mavzu bilan uzviy aloqasi bo'lganligi uchun tanlagan o'sha ikkovini. Xoliqni bu mana shu rizq bilan, ne'matlar bilan aloqasi bo'lgan tomoni bizlarga kelayotgan rizqlar Allohning yaratish bilan kelyapti. Alloh beryapti degan ma'noda. Shuni eslatyapti bizga. Ya'ni sen qancha ishlab topganing baribir u zohiriy sabablardir. Sening ishlab topganing seniki degan emas. U bir bahonadir. Asl rizq egasi, ne'matning egasi Allohdir. Chunki rizqni ham, ne'matni ham yaratayotgan Allohdir. Shuning uchun ular yaratilyapti. Sen uchun yaratilgan. Qandayki sen yaratilgan bo'lsan, sen iste'mol qilayotgan rizqlar ham yaratilgan. Ular senga birov tomonidan berilyapti deb yaratuvchini eslatyapti. Egasi, xo'jayini bor. Boshqa birov uni xo'jayini. Ham Rahim bu rizqning bizga berilishidagi rahmat jihati, ya'ni Allohning shafqatini ko'rsatadi. Yani bizga qandayki hayotni berdi, hayotni davom etish uchun rizq kerak bo'lgani uchun Alloh taolo bizga shafqat bilan muomala qilgani uchun bizga ne'matlarni berib turadi. Toki hayotimiz davom etishi uchun. Ya'ni hayotini saqlash uchun, ya'ni hayot egasi o'z hayotini saqlash uchun, davom ettirish uchun ne'matga, rizqqa muhtojdir. Hayot egasining muhtoj bo'lgan narsasini berish esa bu Rahim sifatidan keladigan ish harakatdir. Ya'ni Alloh shafqatli bo'lganligi uchun va yaratuvchi Alloh bo'lganligi uchun albatta o'zining bergan, yaratib bizlarga shafqat bilan bergan ne'matlarining evaziga shukr talab qiladi deyapti. Shunday. Isrof esa shukriya ziddir. Ne'matga qarshi hasoratli bir istihfofdir. Isrofgarchilik esa, ya'ni sen kerak narsaga ishlatyapman deysan, lekin ba'zan haddini oshirib ortiq bilan ishlatveramiz-ku biz. Shuni deb sen shu kerak deb ortiq bilan ishlatverishing esa deyapti, shukrga butunlay ziddir deyapti. Haddini oshirib bermay kerak ishlatyapgan narsani. Shuning uchun sening u tarzdagi isrofing shukrga butunlay ziddir, teskari. Ne'matga nisbatan hasoratli, hasorat degan yo'q qiluvchi, buzuvchi, xusronga uchratuvchi bir istihfofdir. Istihfof degani mensimaslik, qadrsizlantirish, qadr qiymatini bilmaslik. Shunday. Istihfofdir. Yengil ko'rish, yengil qarash, mensimaslik. Qadrga yetmaslik, qiymatini bilmaslik, istihfof. Ana shunday. Sening isrofing shukrga ziddir. Ne'matga nisbatan hasoratli, mensimaslik. Iqtisod esa ne'matga qarshi tijoratli bir ehtiromdir. Iqtisod bo'lsa, tejamkorlik esa ne'matga nisbatan tijoratli bir hurmat ko'rsatishdir, ehtiromdir. Nega tijoratli degan? Chunki bu muomalada, masalan, ne'matni olgandan keyin uni iqtisod qilish,
tijoratdagi oldi berdiga o'xshaydi. Ya'ni ne'matni olding, evaziga hurmat ko'rsatding. Ya'ni evaziga hurmat berasan, ehtirom berasan, iqtisod ko'rsatasan. Bu seni talab qilinadigan narsa. Alloh taolo bizga ne'mat bergan ekan aytadiki, evaziga shukr talab qilaman deydi. Iqtisod talab qilaman deydi. Ehtirom talab qilaman. Bu narxlar shudir. Shunday bo'lgandan keyin iqtisod ana shu tijoratli bir ehtiromdir. Bu savdo oldi berdidagi muomaladir. Ne'matni oldikmi, evaziga berishimiz kerak. Evet, iktisat hem bir şükrü manevi hem nimetlerdeki rahmeti ilahiyeye karşı bir hürmet hem kat'i bir surette sebebi bereket hem bedene perhiz gibi bir medarı sıhhat hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zahiren lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. İktisat dedi hem manevi şükürdür hem ilahi rahmetke nispeten bir hürmettir. Yani iqtisat manevi şükür deyapti. Nega? Çünkü iqtisat qilishing uning qadriga yetganing bo'ladi. Qadriga yetsang, unga sen rahmat etgan bo'lasan. Ya'ni minnatdorlikning alomatidir qadriga yetish. Minnatdorlik esa albattaki shukr ma'nosiga keladi. Ya'ni til bilan aytilmaganligi uchun ma'naviy bo'ladi. Agar til bilan aytilsa, shukri qavli bo'lar edi. Til bilan aytilgan bo'lar edi. Bu yerda ma'naviy aytilmayapti, lekin shu qalban amalda qilib ko'rsatilgan ehtirom bilan shukr qilganligini bildiradi. Hem bir manevi şükürdür iqtisod hem ne'matlardagi ilohiy rahmatga nisbatan hurmatdir, hem qat'iy bir turdagi barakatga sababdir. Yani tejagandan keyin albattaki sabab nega sabab bo'ladi? Barakatga sabab bo'ladi. Hem badanga, jasadga, vujudga parhez kabi, diyeta kabi bir sıhhatning sababidir. Sıhhatga sababdir. Yani az yegandan keyin, tejash bilan yegandan keyin albattaki vujudda sıhhat saqlanadi. Agar ovqatni farq qilmasdan har xil ovqatni aralashtirib yeydigan bo'lsa, lekin me'yordan ortiq yeydigan bo'lsa yoki hazm bo'lmayotib ustma-ust yana yeydigan bo'lsa, u paytda albattaki sıhhat ketadi, o'rniga kasallik keladi. Shuning uchun iqtisodda xuddi parhezdek sıhhatga sabab bo'ladigan narsa bor. Ham ma'naviy tilanchilik xo'rligidan, zillatidan, xo'rligidan qutqaradigan bir izzat sababidir. Ya'ni sening izzatingni himoya qiladi, izzatingni ushlab qoladi. İzzatingni muhofaza qiladi iqtisod. Sen iqtisod qilsang, izzating o'zingda qoladi. Nega? Chunki sening isrofgarchiliging tufayli muhtoj bo'lib qolasan. Muhtoj bo'lsa, keyin birovga yuzingni solishga majbur bo'lasan. Iqtisod esa seni yuzingni birovga soldirmaydi. Ya'ni ma'naviy tilanchilik zillatidan, xo'rligidan seni qutqaradigan, izzatga sabab bo'ladigan narsadir. Ham ne'mat ichidagi lazzati his qilishga ba'zan inson har narsani yeb esa, me'yordan ko'p yesa, ne'matning ichidagi lazzatni his qilmay qo'yadi. Agar qancha oz yesa yoki oz iste'mol qilsa, tejamkorlik bilan ishlatadigan bo'lsa, har qanday narsani, shu narsaning, ya'ni tejash bilan ichidagi odatda his qilmaydigan lazzatlar his qilina boshlaydi. Shuning uchun iqtisod deydi. Iqtisod degan narsa lazzatni his qildiradigan narsadir. Ya'ni inson bir narsani lazzatini his qilgisi kelsa, iqtisod qilish kerak. Va zohiran lazzatsiz bo'lgan, zohirda ko'rinishda lazzatsiz bo'lib ko'ringan ne'matlardagi lazzatni totishga, sezishga
kuchli bir sababdir. Masalan, non, oddiygina non oladigan bo'lsak yoki suv. Masalan, qattiq och qoladigan bo'lsak, nonning ta'mi sразу bilinadi. Yoki suv, masalan, Ramazon oyida og'zimizdan chiqqan paytda suvning qadri qanday bilinadi? Hattoki ba'zilar aytadi, damini sezamiz deydi. Shu xuddi shunday iqtisod ham odatda lazzatsiz bo'lib ko'ringan narsalardagi, ne'matlardagi lazzatni sezishga juda quvvatli bir sababdir deydi. Men bu yerda asli adashmasam 9 narsa sanadi. Birga sanab chiqib. Shukr ma'naviy 1. İlahiye, rahmet ilahiye hürmet 2. Hem qat'iy bir suratda sabab bereket 3. Hem bedenge perhez kabi bir medar sıhhat perhezlik 4. Hem manevi tilanchilik zillatini qutqaradigan bir izzatga sabab bo'ladigan narsa 5. Hem ne'mat ichidagi lazzatni his qilishga, zohiran lazzatsiz ko'ringan ne'matlardagi lazzatni tatishga quvvatli bir sababdir. 6. Demek 6 ekan. Men bir o'qiganda 9 da edi. Balkim men manidagi bir xil narsalarni 2 deb sanagan bo'lish mumkin. Chunki menda ham zillatdan qutqaradi, ham izzatga sabab bo'ladi. Balkim o'shalarni 2 deb hisoblagan bo'lish mumkin, ehtimol bor. Chunki esimda 9 o'qib ketganda ham parhez, ham sihatga sabab. Mana shular masalan yog'oq bilan 8 bo'lsa, mana bilan 9 bo'ladi. O'zi yetdimi? Qancha bo'ldi? 6 bo'ldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 lazzatni his qilishga sabab bo'ladi. Chunki 8 bo'ldi. Negadir 9 deb esimda qolibdi. Mayli, muhim emas. O'shni 8 9 narsalar hisoblandi. 7 bo'lsa ham, 6 bo'lsa ham muhim emas. Xullas, men bu yerda aytmoqchi bo'lgan narsam, bu yerda soniga e'tibor berilyapti sababi aytyaptiki, isrof esa deydi. Mezkur hikmetlere muhalif olduğundan vahim neticeleri vardır. İsraf esa mana shu mazkur yuqorida sanalgan narsalar. Yani sanni aytmoqchi edim. Mayli, muhim emas. 5 bo'lsin, 6 bo'lsin, bilan mohiyat o'zgarmaydi. Mana shu yuqorida sanab o'tilgan mazkur bütün mana shu narsalarga, mana shu hikmatlarga teskari bo'lgani uchun, xilof bo'lgani uchun, muxolif degani qarshi, xilof bo'lganligi uchun, butunlay teskari bo'lgani uchun vahim natijalari bor. Vahim degan asli qanday tushuntirsam ekan? Vahim degan juda og'ir muammoga sabab bo'ladigan, muammoni keltirib chiqaradigan narsa vahim degan. Ana shunday oqibati yomon bo'ladigan natijalarga olib boradi. Ana shunday bir natijalari bor. Asli vahim degan arablarda vahmu deydi. Bu anaqa hazm bo'lmaydigan narsa, hazmsizlikka qo'llanadigan so'zdir. Yoki kasallikka sabab, masalan, bir narsa hazm bo'lmaganligi tufayli kasallikka uchraydi masalan. Ana shu hazmsizlikdan kelib chiqqan kasallikka aytadigan ana shu holatga, og'ir holatga qo'llanadigan so'z. Qisqacha aytganda, og'ir vaziyat. Ana shunday og'ir natijalari bor deyapti. Menimcha bugunlikka yetadi, birinchi nuqta yetadi. Inshaalloh Alloh nasib qilsa, keyingi safar ikkinchi nuqtani o'qiymiz. Keyin mana shu hammasiga men shunday masalan 5-6 narsa sanadi u. Bular hammasiga keyin misollar beradi, hammasini izoh qiladi. Qanday hurmat bo'ladi, qanday sabab barakat bo'ladi, qanday sihatga sabab bo'ladi, qanday ma'naviy tilanchilikdan qutqaradi. Bular hammasiga misollar beradi, mohiyatini ochadi. Xullas, bularga qanday erishsa bo'ladi, bundan qanday qutulsa bo'ladi bu narsadan. Xullas,
keyingi nuqtalarda mana shu yerda aytilgan har bir tushunchaga izoh beradi muallifning o'zi. Keyingi videoda ko'rishguncha assalomu alaykum va rahmatulloh.